Bu videomiz 18 yoshdan kichkinalar ko'rmasin. Hozir 4 dona atir aytaman. Вообще ideal, o'ziga jalb qiluvchi va aqldan ozdirib qo'yuvchi hidlarimizdan 2 donasi ayollarniki, 2 donasi esa erkaklarning atirlari. Birinchi ayollarnikidan boshlaymiz. Birinchisi Aso Cherry. Noodatiy hidlarimizdan va o'ziga jalb qiluvchi hidlardan erkaklarni juda ham o'ziga jalb qiladi va boshqalardan ajralib turadigan hidlardan. Aso Cherry albatta olib sinab ko'ringiz, effektini o'zlaringiz his qilasiz. Undan keyingi ayollarimiz atir Aso Queen qirolicha hidi. Bu ayollarning ham aqlini ozdiradi, ham erkaklarning ham aqlini ozdirib, o'ziga juda ham jalb qiladi. Bu Aso Queen qirolicha hidimiz. Albatta barcha ayollarimizga tavsiya beraman, olib ishlatib ko'ringiz, effektini juda ham zo'r his qilasiz. Keyingilari Aso Freshimiz erkaklar uchun, mana shu issiq kunlar uchun juda ham ideal bo'lgan hidimiz. Ham qizlar bu hidni juda ham yaxshi ko'radi, qizlarni jalb qiluvchi. Qizlarni gapirib turaveradi akalar. Albatta olib ishlatib ko'ringiz, tavsiya beraman. Undan tashqari Asfa Nightimiz uchrashuvlar uchun, kechki uchrashuvlar va muhim uchrashuvlar uchun juda ham ideal bo'lgan hidimiz. Qizlar ham juda ham yaxshi ko'rishadi, qizlar ham gapiradi, erkaklar ham sizga gapiradi. Albatta o'ziga jalb qiluvchi Asfa Nightimiz. Albatta bemalol zakaz berishingiz mumkin. Ekranda ko'rsatilgan telefon raqamidan murojaat qilganingizda butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi va yana to'liq ma'lumotlar beramiz. Narxlari ham juda ham qulay, cho'ntak bo'lib narxlarda. Albatta narxlar bilish uchun kommentariy yoki telefon raqamimizga murojaat qilishingiz mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. O'sha 4 tala atirni ham ishlatib ko'ringiz va effektini his qilingizlar. Barchaga tavsiya beraman.